Ha, yaxshi qiz, qayerga ekan? Ikkita остановка dan keyin tushib qolaman. O'tiring. Oy, sovuq, mayli, oynangizni yopib qo'ysam? Ha, yopavering. Pechkani yoqib beraymi? Shunaqa qila qoling, вообще sovuq. Ey pochcha, pechkani o'chiring. Ketdim. Yaxshi qiz, konfetni oling. Voy, olib keling bu yoqqa. Mani konfetini. Anaqa, rosa sho'x qiz ekanlar. Bola bo'lsang sho'x bo'l. Sho'x bo'lmasang bo'q bo'l. Anaqa, mani chetroqlarda to'xtatib yuboring, maylimi? Qancha bo'ldi? Yo'q, puli shart emas, tushib ketavering. Voy, nimaga shart emas ekan? Ha? Pulingiz ko'payib qoldimi, pochcha? Bu mashina suvga yurmaydi. Pulga yuradi. Oyga, 50 ming chiqaringchi. Bistра. Mana. Yo'q, Bonu. Sani umuman tarbiyang yo'q, a? Tarbiyamni boshing gapirmay, xo'pmi? Shundoq man berib qo'yibman, a? San qiz yana telefon o'ynab o'tiribsanmi? Yig'ishtir telefonni. Ha, O. O. ha. Nima qilyapsan san? Bormi suvlarni to'kib kel. Mamma. San qizchi? Ha. Astag'firullah. San qiz olmassan. Ey, shu xotin ham serial tugaguncha 10 ta erga tegdi-ya. Erga to'ymadi bu. Bujon, Ha, pul bering. pulni nima qilasan? O'yishidan qarsildoq yostiqchalarim tugab qoldi. Shuni magazindan sotib olmasam sizga hop demayman deb buvi. San qiz magazindan to'yasanmi? Buvi, siz bitta narsani tushunmayapsiz. Bu qarsildoq yostiqchalar odamni настроение sini ko'taradi. Понятно, бабушка? Да, понятно. Ya bismillah. Oyi eshikni hop degizib yuboradigan qarsildoq yostiqchalaridan olib keldim. Qani bolam, tez onangni chaqir. Nimaga? Hammadan ham ko'p shuni onang yesin. Buvi, bu kelinlarga вообщем ta'sir qilmaydi. Yo'q, ey. To'g'rigina qani uni Sindor akamga ayting, tikib bersin. Nima tikib bersin? Qo'lidagi atlas patlas bersin. Diqqat e'lon. Sindor aka, shu ko'ylak lozim tikib bersangiz o'zim kiyaman. Faqat cho'tka chiqsin. Ko'ylak emas, ko'ylak lozim. Sovchilar kelganda atlas patlas. Tikib bering, вообще tor bo'lib ketdi kiyimlarim. Qiynalib ketaman. Bittasi qatib qolgan, bittasini kiyib bo'lmayapti. Zakaz qabul qilindi degan umiddaman, Sindor bolam. Moskvada ham o'yinchoqqa to'ymayman. Qachon to'yaman? Yo siz to'ymaysiz, qizim qolib ketdi haligi o'yinchog'ingiz. Amma anavi adam bilan ayam puli yetmayotgandi Magic Cityga yangi joy ochilibdi. Bilet oldik, lekin sal pulimiz yetmayapti. Uni oldik Magic Cityga pulimiz yetmayapti. Yangi joy ochilibdi. Ana eski emas, ana eski Magic City emas. Ana animatorlar kelarkan-ku, qorong'i tushganda bilasizmi? O'sha joyga bormoqchi edi, pulimiz yetmayapti. Nima qilay shunga? Pul berib tursin pochcham. O'zidan ko'ra. Necha pul yetmayapti? 10 ming. 10 mingmi? O'zingni reklamang qimmat turadi-yu, o'shandan ol pulingni, pullaringni. Pochcham pulni nima qildi? Ota uyda yo'qdir sira armonimiz, shodliklarga to'la o'tdi har onimiz, parvarishni qoyil qildi bog'bonimiz, bitta bog'ni go'zal atir gullarimiz, oshiqamiz bir birimiz ko'rmoq uchun, gurunglashib. Qilmoq uchun shunaqangi qalbi qaynoq jigarlarimiz, singillarimiz, opa singillarimiz, oqibatli go'zal opa singillarimiz, singillarimiz, opa singillarimiz, g'ubori yo'q qorday oppoq ko'ngillarimiz. Dunyoning ko'zlari yig'ilsa, o'zingning bo'lolmaydi tizilsa, bir donay muhabbating uzilsa, mayli umiddan qachon uzilsa, dunyoning ko'zlari yig'ilsa, o'zingning bo'lolmaydi tizilsa, bir donay muhabbating uzilsa, mayli umiddan qachon uzilsa. Aldanib qolibmiz olma qand bilan, bolalik bizlarni sotib ketdi-da. Pulsiz ham yashardik dilda baxt bilan, eh, shunday zamonlar o'tib ketdi-da. Maktabni hovlisi yig'ardi bizni, o'ynardik to'ldirib dilga zo'r hisni. Sog'indim, sinfdosh, men bugun sizni, eh, shunday zamonlar o'tib ketdi-da. Keling, bugun bir yig'ilib o'ynaylik, bir o'sha damlarni eslaylik. Do'stlarim, do'stlarim, sinfdoshlarim, yoshlikka bir borib kelaylik. Keling, bugun bir yig'ilib o'ynaylik, bir o'sha damlarni eslaylik. Do'stlarim, do'stlarim, sinfdoshlarim, yoshlikka bir borib kelaylik. Oyijon, choydan iching deysan-da, olganimdan keyin televizorga qarab, voy bechora deysan. Ben olamanmi? Ko'p savol bermayotganimni qil. Aha. Televizorga qarab, voy bechora deysan. Deb o'sirib qo'ygan bo'laman, voy chani. Oyijon, choyni iching. Yo'q. Voy. Unamading. Oyijon, choydan icha qoling deb turib Oy. kulib Kulib ol, bermoqchi. Anaqa apshirib oling. Man unga o'g'irmas, anaqa bo'laveraman. Oyijon, mana bu serial ko'rsam maylimi? Ey oyijon, choydan qiling deysan. Shu serialni ko'rsam Yo'q. asabman. Shu serialni ko'rsam asablarim tomon bo'ladi mani. Ey oyijon, choydan qiling deysan. Shu serialni Yo'q, ko'rsam, shu serialni ko'rsam shu serialni ko'rsam asablarim tamom bo'ladi mani. Ey oyijon, choydan qo'ying. Chiqillab qoladi hozir mana bu salfetdan. Qo'lingga ol, onash. Qo'lingga ol. Ha, yaxshi. Zo'r o'ynayapsan. Qara, anavi chiqqan. Turursin mana, yaxshi turibdi. Qara, tel qarab. Olmaysizmi dedi. Ket. Olmaysizmi? Yo'q dedi. Olmaysan a dedi. Olmaysan a? Mana bunaqa deb, borni qara. O, menga qara. Ko'tingga kiya olguncha. Ketchi. Salfetka olsang o'lasanmi? Pas. Ketdi. O, menga qara. Ko'tingga kiya olguncha salfetka olsang o'lasanmi? Pas. Damingni ol, deb tiling chiqar. Damingni ol. Ochasanlarmi? Kulma faqat. Aha. Mana yurib ket, to'xta. Такой yurib ket, to'xta, to'xta, qil. Yurib ket, to'xta. Borim, mana bu yerdan такой yurib ket, mana bu yerda to'xta. Hop, hop. Ket, repetitsiya qilamiz, давай. Yurib ket. Assalomu alaykum. Choychasanlarmi? Yo'q, bo'lmadi. Endi nima sen tez yurib kelyapsan? Assalomu alaykum. Choychasanlarmi? Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Assalomu. Choy ichasizlarmi? Zahar qo'shganman, nima? Ha. Zo'r o'ynab lekin to'xtatamiz. Ha? Zahar qo'shganman. Ana shunaqa deysan. Ket. Assalomu alaykum. Choychasizlarmi? Zahar qo'shganman. Yo'q, unaqa baqirma, baqirma. Baqirma. O yaxshi o'ynayapti. Tishimdagi narsani oling. Ha? Tishimda narsa kirib qoldi, oling. Ol. Жвачка olasizmi? Жвачка. Жвачка chaynab o'ynamadik. Tashlama жвачка. Dan uzoq o'tib qoldi. Tayyormisan? Начали. Yaqinlash. Assalomu alaykum. Choychasizlarmi? Ichiga zahar qo'shganman. Opa singillar suhbatlashganida hattoki farishtalar ham vaqtni to'xtatib qo'yishar ekan. Dardlashgani opam bor. Sirlashgani singlim bor. Opasi bor insonga himmat bu dunyo. Singlisi bor insonga izzat bu dunyo. Ham opa, ham singilni bersagar Robbim, shunday baxtli insonga jannat bu dunyo. Taqdir bizni har tomonga olib ketdi. Sho'xligimiz ota uyda qolib ketdi. Tirnog'idan kim ayirar, ayting etni? Yiroqmizu, ammo yaqin ko'ngillarimiz. Ming xavotir uyg'onadi bitta jonda. Ko'risholmay qolsak agar har zamonda, hech bo'lmasa gaplashamiz telefonda. Oqibatli go'zal opa singillarimiz. Singillarimiz, opa singillarimiz. Oqibatli go'zal opa singillarimiz. Singillarimiz, opa singillarimiz. G'ubori yo'q qorday oppoq ko'ngillarimiz. Yomg'ir yog'sa, oyoqlari og'riydi. Qor yog'sa ham oyoqlari og'riydi. Azobiga chidolmayin oh deydi. Ozorlarda qolib ketgan onam bor. Savdo qildi bolam yaxshi yesin deb. Savdo qildi bolam yaxshi kiysin deb. Dadamga ham biroz yordam bo'lsin deb. Bozorlarda qolib ketgan onam bor. Ozorlarda, ozorlarda qolib ketgan. Bozorlarda, bozorlarda qolib ketgan. G'amim deya tolib ketgan, horib ketgan go'zal onam bor. Shahzod aka, bolamiz anavi qizga borib gap otishingizni xohlayapti, bo'ling tezroq. Voy, qizga gapirsa bir rashk qilmaysanmi? Yo'q, nima rashk qilishim kerak, bolamiz shuni xohlayapti, bo'ling. Ota o'g'ilda bu ham. Bo'ling faqat tezroq, bo'ling. Cheking. Voy. Bo'ling, bo'ling, bo'ling. Menga qara, san sigaret yoqtirmaganing uchun man tashlaganman. Xo'p, man yoqtirmagandim, bolamiz xohlayapti. Cheking, iltimos, dadajonisi, iltimos. Aniqmi? Tezroq cheking, faqat tezroq. Qani, qani, bo'ling. Bir ikkita, uchta chekib tashlasangiz ham mayli. Namuncha oldimda ertalabdan kechgacha yuraverasiz? Borib o'rtoqlaringiz bilan maza qilib keling, boring. Menga qara, man san o'zing yolg'iz tashlab ketmayman bu ahvolda. Xo'p, qanaqa ahvolda? Shu bolamiz xohlayapti. O'rtoqlaringiz bilan maza qilishingizni xohlayapti bolamiz. Bo'ldi. Rahmat, брат. Shahzod aka, namuncha xayol surdingiz? Biror joyga olib boring dedim, bolam xohlayapti. 6 oydan beri gapiraman. Bir kun отдых kuningiz o'zi. Xayol surib ham bo'lmaydi ya. Yo'q, bo'lmaydi. Vaqt Yur. ketyapti. Yuring. Sevayin Layliday bo'lmani Majnun. Nima xohlaysiz mandan? Kelmang dedim orqamdan. Bo'ldi-da endi. Sizga baribir turmushga chiqmayman. San mandan qancha o'zingni olib qochsang, man senga shuncha intilaman. San maniki bo'lishing kerak. Man seni shunchaki qo'yib yubora olmayman, tushunyapsanmi? Siz mani bu xarakterimni baribir ko'tara olmaysiz. To'xta. Jahling chiqqanda yanada go'zallashishingdan xabaring bormi? Man bu jahlni bir umr ko'tarishga ham tayyorman. Ketdikmi? Har bir ayolga uni sevib qadrlaydigan inson kerak.